Avalan bor. Assalomu alaykum. Kanalimiz ishtirokchilari, azizlarim, jigarlarim, barchangizni oyvona ko'rib turganimdan baqat xursandman. Bugun sizlar bilan bir mavzuda shunchaki gaplashgim keldi. Kimgadir qiziq bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'rishi mumkin. Agar kimgadir qiziq bo'lmasa, marhamat, YouTube'da juda ham ko'p videolar bor. O'ta boshqasini ko'rishingiz mumkin. O'zi bir gap bor-da, aytganki, nimagadir diqqatingni ko'p qaratmasang, u narsa senga hech qachon xalaqit bermaydi, deydi. Aynan bitta narsaga diqqatimni juda ham qaratganimda, menga o'sha narsa juda ham qattiq xalaqit berdi. O narsa haqida oldinroq o'ylamaganman, oldinroq anaqa demasam xayolimda kechirmaganman. Aynan o'sha narsani o'ylashni boshlagandan keyin aynan o'sha narsa menga xalaqit berdi. Hozir nima xalaqit bergani haqida gaplashamiz. Hikoya shunday boshlanadi. Bir masjidga telba kirib qolibdi. Imom yoniga borib, men ham namoz o'qimoqchiman. Xohlayman namoz o'qishda desa, imom albatta birodarim, qatorga turing, namoz o'qing, faqat bittagina iltimosim. Odamlarga xalaqit bermang debdi. Endi imom ham bilar ekan telbaligini. Namoz vaqti boshlanibdi-da, namoz o'rtasiga kelib masjidda shovqin ko'tarilibdi. Hammaning fikri bo'linibdi. Birinchi qatordan ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi qator va oxirgi qatorga o'tib haligi telba masjid eshigidan chiqib ketibdi. Birozdan keyin yelkasiga bir bog' o'tin bilan masjidga kirib ketdi. Va har bir yurganida yelkasidagi o'tinlar bitta-bitta masjidga tushishni boshladi. Hamma bu ishdan norozi bo'pti. Lekin hamma namozini o'qib bo'lgandan keyin imomning yoniga borib arz qilishibdi. Nimaga telba odammi, masjidga kirdingiz? Namozimizga xalaqit berdi, debdi. Imom ham sekin haligi telbaning yoniga borib, birodarim, masjid bu xudoning uyi. Bu yerda xudoning bandalari namoz o'qiydi. Siz esa xudoning bandalariga xalaqit berdingiz, deyishibdi, debdilar. Shunda haligi telba, rostdanmi? Bu yerda namoz o'qildimi? Bilmaganman, bilmagan ekanimdaman. Lekin men bu yerda namoz o'qigan birorta odamni ko'rmadim. Nimaga? Mana hamma odam namoz o'qidi. Haligi telba birin-ketin qo'li bilan ko'rsatishni boshladi. Aynan mana bu odam namoz o'qimadi. Uni yelkasida bir tovuq turibdi. Mana buchi. Mana bu odam yelkasida osh turibdi. Bir tovuq. Ser, go'sht yerali. Sizchi? Mana, mana bu odam uni yelkasida bir chiroylikkina jo'g'on turibdi. Alloh alam. Qarangki, haligi telba qo'li bilan ko'rsatgan har bitta odamni aytgan gaplari to'g'ri edi. Birinchi odam masjidga kirib tezroq tovuq bozoriga shoshilayotgandi. Ikkinchisi tezroq namozimni o'qib bo'lay, bugun tug'ilgan kun, borib mazza qilib osh yeyman deb xayolida surtdiganiga. Va yana biri tezroq namoz tugasa edi, jononimning yoniga borardim deb turgan ekan. Barchasi ko'nglidan o'tkazibdi. Shunda imom, "Ey birodarim, aytingchi, meni yelkamda nima turibdi? Hazrat, siz ham namoz o'qimadingiz. Sizni yelkangizda bir qo'y turibdi." Imomni yoqa ushlab, "Allohga qasamki, siz to'g'ri aytdingiz. Xayolimda qurbonlikka deb asrab yurgan qo'yim kasal bo'lib qolgandi. Mana shuni
Endi qandoq qilaman? Nima qilsam ekan degan xayol bilan namozimni o'qidim, debdi. Kechirasiz. Bu yerda hech kim namoz o'qigani yo'q. Bildimki, namoz o'qish uchun yelkada qandaydir bir yuk bo'lish kerak ekan. Shu uchun bir bog'i tungi tarif keldim. Degan ekan. Aslida o'zi kim namoz o'qidi? Kim haqiqiy namozxon? Gap namoz haqida ketayotgani yo'q. Hamma ham xato qiladi, men o'zim ham xatolarim bisyor. Yetarlicha. Hech kim ideal emas. Kimlardir xafa bo'lgan bo'lsa, aynan mana shu ekran yonida turib sizlardan ming bor uzr so'rayman. Alloh uchun meni kechiringlar. Bandasi kim bo'pti? Menga xalaqit bergan joynata degan bo'lsam, shu hikoyani o'qiganimdan keyin miyamda xatolarim, kimdir dilini og'ritganlarim, yana qiladigan ishlarim, rejalari namozimga xalaqit beradigan bo'lib qoldi. Va albatta astagfirullah deb namozimda davom etaveraman. Birodarlarim, agar bu videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsalaring, rahmat deb qolaman. Aslida bu hikoyani kim uchundir qiziq, kim uchundir unchalik interesli bo'lmasligi mumkin, lekin men xohladim sizlar bilan mana shu hikoyani bo'lishishdi. Imkon boricha hayotda xato qilmaslikka harakat qilaylik. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Xudo xolasa yangiliklarimiz juda ham ko'p. Tez kunda yana YouTube tarmoqlarida ko'rishguncha. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakot. Hurmat bilan Dilmurod Fayziyev. Omon bo'linglar birodarlar. Allah'a şükürler olsun.